Mana Salimaxon, mebellar oldik. Mana muzlatgichlar oldik. Hamma yoqni sekin-sekin o'xshatib bizni. Ha, zo'rlarni opsizlar mebellarni ham. Tashqarida ham qurilishlar boshlab yuboribsizlarmi? Ja, u yerda ham katta qurilish qilib yuboribsizlar. Hammasi shu ja keliningizni jo'natayotgan pullardanmi? Ha. Ha. Endi mani pulimni shu bilan qachon qilib berasizlar endi? Beray deyapsizmi o'zi? Ha, siz bormi? Beraman. Beraman. Sizni pulingiz o'zi bermoqchi bo'lib yuruvdim. Shu Salimaxonni pulini ham berib qutulib qo'ya qolay deb. Mana Xudoga shukr, hamma narsa sekin-sekin bitibdi. Xudoga shukr, mana birodan kamligimiz yo'q. Mana pulingiz, rahmat pulingiz uchun. Ha, voy, bugun berasizmi? Ha, o'zi tayyorlab qo'ygandim-da, endi chiqib ketmoqchi edim. Hammasimi bo'tdi? Ha, hammasi shu yerda. Ja, kiyimlaringiz ham boshqacha. Keliningiz jo'natayotgandirlar bu ko'ylaklarni ham qimmatbaho ko'ylaklarga o'xshab turibdi. Ha, endi boriga shukr. Oldin yo'q bo'lsa, hozir bor. Endi borida kiyilik, Salimaxon. Yo'q bo'lsa, yo'qdirdik. Xudoga shukr bor. Hamma narsa bor, yetarlik hozir. Salomat yurgan bo'lsin. Ha, ona yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Ke, bolam. Charchamayapsizmi? Ke, keldingmi? Qalaysan? Yaxshimi? Yaxshi yursam, ishlaring yaxshimi? Bolalaring yaxshimi? Shu endi ozginagina qoldida qara. Bir qarishgina qol, shuni tikib qo'ysam, xudo xolasa qutulaman. To'rtta tikib hamma yoqqa sof qo'ydim. Shu oxirgisi mana bu, bolam. Eshitdingizmi yengilikni? Yo'q. Xudolaringiz indashmadimi? Voy. Qizim kelyaptimi? Seni yo'lga chiqdimi? Qanaqa yo'lga chiqadi? Ha? Kuyoviz uylanayotganmish. Sen o'yla gapiryapsanmi? A? Ben ja ona qo'rqitmaginsan. Ve ona qo'rqitayotganim yo'q. Men hozir mana o'sha mahallasidan kelyapman. O'sha yerdan eshitib kelyapman hozir shu gaplarni hammasini. Sening taqdiring nima bo'ladi? A? Bilmayman nima bo'ladi endi. Ona aytdim men sizlarga. Ona jo'natmang, jo'natmang. Yoqmayapti menga bu, yoqma. Ikkita bolasini tashlab ketdi qudalar. Uylantirish darajasiga nimaga men eshitmayman? Nimaga men bilmayman? Men qatnam bilan, men ham hozir eshitib kelyapman mana. Bolasi nima bo'ladi? Sening hayoting nima bo'ladi? O'shanga mana ham boshim qotib qoldi. Chaqiring, telefon qiling singimga, kelsin. Yurmasin u yoqda, bo'ldi. 6 oydan beri pul jo'natmayotgan ekan, buni bo'ldi. Kimidir topmagan u yoqda yuribdi. U bu ko'rmasdan, bilmasdan tuhmat qilib, hozir nimalarni tashlashyapti? Yetti g'ilib tushing kirmagan ishlar bo'yapti, voy, to'g'ri. Navaralaringiz nima bo'ladi endi? Navaralaringiz mana o'sha yoqda yuribdi, buvisinikida. Bir marta ham jo'natishmadi uyiga, bir marta ham. O'zingizni bir marta ham, ikki marta bor ko'rsatib keldim. Unda ham zo'r g'atdan janjal to'polon bilan. Bekor yuboribmizda, bekor rozi bo'lgan ekanman-da men. Aytdim-ku, jo'natmasam bo'lar ekan. Xudolar mana o'ylanib bitirib oldi, hamma yoqni o'xshatib oldi. Hamma kam ko'stini qilib oldi. Hammasi o'sha seningni puliga, mani bolam puliga bo'lgan u hammasi. Endi bu qilgan ishlar nima bo'ldi endi? Shu hammasini bari bolam puliga qilib endi. Onamollar dedi. Dara to'p oshidigan qarishdi bolam. Ey bolam. Qanday masin qizingni qaytar. Bo'lmaydi bunaqasi. Qayerdan bo'lsa ham pul topda tezda kelsin, orqasiga qaytsin. Yaxshi, joylar. Ha. Ana, kep qarşıdan. Opa. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Quda. Ha, tuzumisizlar? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Kelinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sog'lomsiz, yaxshimi? Sizlar yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Alloh shukr. Mana yaxshi yuribsizmi? Rahmat, Alloh. Sog'lomsiz, yaxshimi? Siz yaxshimisiz? Xudoga shukr, Xudoga shukr. Nima yangiliklar endi? Yangiliklar? Ha? Zo'r yangiliklar. Shu yangiliklarni eshitib keldim mana. Bir borib kelinglar deb. Endi qudachilik tamom siz bilan. Iya. Ha, nega iya? Nimaga uni? 6 oydan beri siyingiz na pul jo'natadi. Na bir xat-xabar yuboradi. Nima qilyapti endi u? Ha? Sen endi biz to'y qilib qo'ydik. Shuni eshitib kelyapmiz, hayron bo'lmaymiz biz hozir. Pul jo'natmasa endi boshqasiga uylantirib yubormaydi-ku. Nega? 6 oy bo'ldi. 6 oydan beri yo'q. Na bolalarini o'ylaydi, na erini o'ylaydi. Na qaynanasini o'ylaydi. Nima degan? Bizda bolalar bor, qanaqa qilib uylantirib qo'y. Bolalar uniki emas. Bolalar bizaniki. Mana bu skotta qildi. Buvisini yonida men ham turdim. Pul jo'natib turganda yaxshi edi, yo'qotuvdi. Mana
jo'natgan pullariga imoratlarni tiklab olibsizlar, qo'yibsizlar. Ancha o'zingizlar kelib olibsizlar. Endi pul jo'natmasa endi darrov boshqasi uylatib qo'yish kerak emas-ku, xudo xolos. Hech ham u pullar sizlarniki emas. Sizlarni qizingizlar jo'natgan pullar emas. U pullarni hamma bu uylarni hammasini o'g'limni puliga qildik. Nima demoqchisizlar? Menga bunaqa kelin kerak emas. Yo telefon qilmasa, yo birog'iz bir narsa demasa, 6 oydan beri yoqda nima qilib yuribdi? Men qaytdan bilaman. Ben yaparım. Ben yaparım. Bu şu turilden beri çetildi işte okyan bosa. İtadı onam ge pul Jonathan ben dedi, hocayım ge dedi, hocanım ge pul Jonathan ben dedi. Bize bize uyumuz ge birisi pul kegane yok, bize ge pul yem kelimes, bize ge ailesinde dinç bosa bu oldu. Xudo biladi sizlarga jo'natdimi, boshqasiga jo'natdimi? Men bu uy-joylarni o'g'limni puliga qildim. Men tushunmadim uni. Men o'g'limni puliga qildim. Kechirasiz. Nima demoqchisiz? O'g'lingiz hech qayerda ishlamasa. Men xohlasam uylantiraman. Xohlamasam uylantirmayman. Yo, o'g'lingiz hech qayerda ishlamaydi, to'g'rimi? Bolalar ham o'zim boqdim. Bolalar meni deydimi, onasini deydimi? Keyin ko'ramiz uni. Hozir men kelin oladigan odamman. Boringlar, meni boshimni qotirmanglar. 4 yil oldin ketinglar opa bo'ldi bular bilan qudachilik tamam 4 yil oldin kelganda emizirik bolani onasini nima qilasiz yuborib deb men qarshiman aytganman gapiga menga ham quloq solmay jo'natib meni qizimni o'sha yerga jo'natib nima qilgan bo'lsa ham shu qudamni o'zi aybdor men endi o'zim tegishli joyga borib aytaman meni qizimni topib berasizlar boringlar qayerga borsanglar boringlar uyalmaysizlarmi bizaga tuhmat qilgani qizinglar ko'rmayman deganim ham quloq solganingiz yo'q menga esi hushi joyida nimani xohlasa shuni qilib yuribdi menga telefon qilmasa ham sizga qilib turgandir ha bor gaplashdik daragi mana bor ekanku daragi gaplashar ekansiz voy daragi bo'lganmi nam naqdi yo'qku quda naqdi yo'q menga naqd kerak uyaling puli bo'lsa kerak puli bo'lmasa kerak emas menga puli bo'lmasa kerak emas ko'rdingmi o'z og'zlaridan ilindilar shu sani singlingni puliga bo'lgan bu imoratlar o'z og'zlaridan ilib turibdilar menga qara bolam sening kelsa qizimiz kelib bolalarni olib ketsin albatta qizingni xor qildi navarlarim men bilan xor qiladi qanaqa bola qanaqa bola bolani men boqdimku bolani men bosib qo'yib turdi hech qanaqa bola mola yo'q o'zimiz boqib olamiz shuncha payt boqdik bundan keyin ham boqamiz bolani onasi bor bolani onasi bor otasi ham bor bolani bolani onasidan ayrilishga hech qanaqa haqqingiz yo'q bor ko'rasizlar taqdirni qarang zarbalarni qarang taqdirni bu ayol oilasida qarang yillarni o'tishini qarang suvdek o'tadi hayot yil bir pasda o'tib ketdi bir pasda 3 yil bo'ldi 3 yildan 4 yilga qarab ketdi bunday olib qarasa bu ayol sog'lig'ini yo'qotdi ishlab turadigan joyda daromadi kamaydimi nimadir bo'ldimi sog'lig'iga yarasha bu ayol fabrikaga ishga chiqolmay qoldi endi qaynonani qarang bu qanaqa ona axir u ham ona-ku unga ham farzand borki nimaga bu ayolni taqdiri haqida o'ylamadi kutish kerak edi u ayolni kelish kerak edi ona bu farzandlariga ona bo'lish kerak edi o'sha qurilgan uylarga bu beka bo'lib yashash kerak edi sen oyingni eslaysanmi ha eslayman bir aylantirib kelardilar lekin bu umetganlar u yomon ayol seni tashlab ketgan ayol yomon ular deganlar men ularni judayam yomon ko'raman kelsalar oying ham demayman ular to'g'ri onang seni tashlab ketgan butun buving boqqan buving manga tashlab ketardi esingdami bizani hovliga ham borardinglar maza qilib o'ynardik maza qilib mani nevaralarim bilan o'ynardinglar shuning uchun oying kelsa ketasizlarmi yo'q bormayman sanchi qizim bormayman siz oldingizda qolaman siz oldingizda qolaman voy asarlarim ey shakarlar oyingchi endi kelganda eshikdan kirgizmaymiz xo'pmi ha qayerda yurgan bo'lsang ushatga bor deymiz salla yana yugura borib quchoqlab olib oyi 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 sog'indim demaysanlarmi yo'q men yomon ko'raman ularni manam mani o'zi tanimayman oyimni ha yaxshi tanimasang undan ham yaxshi san kattasan eshitdingmi iz hushingni yiqqin sani buving bilasan qancha boqdi endi oying olib ketaman jurishib ketdi desa ketasanmi oying bilan bormayman xola o'zi oyim qanaqa edi esimdan ham chiqib ketgan yuzlari oyingmi oying mani ham esimda yo'q bilasanmi semizmi yo'q semirib ketmagandir a man ham necha yil ko'rmadimku bolam man ham necha yil ko'rmadim endi ko'ramiz agar ko'rsak men keyin ko'rib aytamizda qanaqaligini onani kutgandir ular ham
Lekin ularni atrofidagi muhit sog'lom bo'lmagandan keyin u farzandlarining ham fikrini o'zgartirdi. Bu qaynona. Qarangki, bu ayol yana oxirgi so'nggi daqiqasida ham uydagilari, qarindoshlari kuniga yarab pul jo'natib, bu ayolni o'sha uzoq mamlakatdan kelishiga pul jo'natib, bilet olib bu yoqqa kelishini va kelganda oilasi, farzandlari bunga o'rin yo'q. Eri boshqaga uylangan. Hayot yaxshi, yaxshi saroy qilib oldi, chiroyli qilib hamma yo'llarni remont qilib oldi. Unga endi bu kelin kerak emas. Chunki bu sog'lig'ini yo'qotdi. Xola, meni uyga kirgizishmadi. Juda ham bolalarimni sog'indim. Qarang, uylari shunaqa chiroyli qilib olishibdi. Endi siz jo'natgan pullarga hamma ishlarini bitirishdi, uylarni solishdi. Mana 4 yil bo'lgan bo'lsa ketganingizga, endi bolalaringiz ham sizni demaydigan bo'lib katta bo'lib ketishdi. Bolalarimni sog'indim. Pul jo'natmay qo'ydingiz. O'shaning uchun ular o'g'lini uylantirishga tushdi. Nima bo'ldi o'zi? Daragan qilmagan ekansiz. 3 yil ishlarim yaxshi bo'ldi. Lekin 3,5 yil amallab turdim. Shu oxirgi 6 oylari umuman telefonga pulim yetmay qoldi. Yashayotganimga, non topib yeyotganimga shukr qilib, bir amallab akam menga pul jo'natdilar. Iltimos qildim. Pulsiz qolib ketdim dedim. Hattoki och qolib ketdim, xola. Akam yaxshi menga yaxshilik qilib pul jo'natdilar. Shunga bilet olib kelib oldim. Sizga ham qiyin, nimagan endi? Ularga faqat pulingiz kerak bo'libdi-da, o'zingiz kerak bo'lmabsiz. Mana pul bermaganingizga darrov o'g'illarni uylantirib qo'yishdi. Endi u bolalaringiz ham sizni ko'rmaganiga, sizni tanishmaydi, o'sha ayoli deb ona deb ketishdi. Endi bu sizga hayot sinovlari ekan-da. Nima qilas bo'lam endi? Hech bo'lmaganda bolalarimni berishsin menga. Bolalarimni berishmayapti-ku. Bolalarimni sog'inib ketdim, xola. Ko'rib turibsizmi? Ko'rganman. Yaz ketganda 1,5 yosh edi. Juda ham sog'indim. Katta qiz bo'lib qoldi. Endi siz ketganingizdan beri 4 yil o'tgan bo'lsa, 6 yoshcha bo'lib qoldi bolangiz. Katta qizingiz ham 10dan oshdi. Bir chiroyli qizlar bo'lgan ikkalasi ham. Ko'rib turibsizmi? Yaxshimi? Sog'-salomatmi? Ko'raman, ko'raman qizim. Rasmiy ham ko'rolmayapman, xola. Qiynalib ketdim. Ha? Yaxshimisiz, qo'shni? Keldim. Nimaga meni oilam ishiga aralashasiz? Nima qilibsiz oilangizga aralashasiz? Nimaga meni kelinimga yomonladingiz? Yomonlikmanga yomon bo'lganingizdan keyin. Siz nimaga aralashishingiz kerak? Men aralashmayman. Men qoldim sizga. Men ham qo'shniman. O'sha qiz qizni qanaqaligini, boshqasini ko'rib turman-u. O'g'lingizni ishlatish o'rniga kelinni jo'natib yubordingiz xorijga. O'g'lingiz ayshini qilib yurdi. Pullarini oldingiz, sharaq-sharaq ishlatdingiz. Ishlataman. Ishlatganingizdan keyin bolasini ham ko'rsatishga ana haqqi bor uni ko'rishga. Bolalarini boqdim. Chang qo'ndirmay puflab shundoqini boqdim bolalarini. Boqqan bo'lsangiz, jo'natdi bolalariga jo'natdi. O'zini puliga boqdingiz. Kimni puliga boqishim kerak? Sizni puliga boqishim kerak. O'g'lingizni puliga boqing. O'g'lim ham ishlayapti. E? O'g'lim ham ishlayapti. Mana yangi kelin ham ishlayapti. Endi nima qilaman men u kelinni? Kelin menga kerak emas. Siz ko'zga qo'shnisiz. Uyat sizga aralashmayman meni oilamga. Umuman aralashmayman. Men mahallaman. Aralashmayman. Aralashmaysiz. Menga bunaqa qo'shni kerak emas. U dunyo bu dunyo kerak emas qo'shni menga. Bo'lmaydi bunaqa qo'shni. Men sizdan kutmagan edim bunaqani. Kelinni haydab endi o'zini bolasini ko'rsatishga ham qo'ymasmiz. Shunaqa ham qaynana bo'lar ekanman. O'g'lini uylantirib oldi. O'shadan jo'natgan pullariga butun oilasini boqdi, kelin olib. Endi farzandidan ham juda qo'yapti. Ani xotiningiz kelib rassa to'polon qildi, sharmanda qilyapti, ovozi boricha baqiradi. Bolalar ham qo'rqibdi eshikdan chiqqani. Oyizni mazalari qochib qolyapti uni eshitib. Bir nima qiling, gaplashing, kelmasin Mamitga. Nima deysan? Hoz ko'chada ham akasini ko'rdim. Qo'rqa oldim ish ko'taradi deganda, amla azgina g'ijillashib qoldi. Kelmasin eting, men nima qilib yuribman qizlarni, meni ona desa-da, u yana kelib, men onasiman desa, u qanaqa bo'ladi? Kelmasin, gaplashing, nima qilsangiz qiling.
Ben çıdamayman, konu koşulu çıkmadı. Ben hemen ballarımda mekhiri versem, uzun kızlarımda kabul kılıp kızım desem. Kanakı, benim cahilim çıkmadı, bir bala kını. Ben de az günü sağır kıp dururum ya, halkılamız. Kaçın halkılasız, kaçın halkılasız? Uzun benim çerçep gittim. Sen uzun ballayı yaşkar olsan mı? Haa, oyucan dedi, oye dedi. Ne makı yürürme bu mesela, oyucan demezse. Çünkü mekhirimi verip kızlarımda. Hele yaxshi bo'lib ketar xudo xolisa. Kelmasin, yeting. Nima qilsangiz? Kelsa ham eshuvdan bu yoqqa kirgizmaymiz ularni. Bo'pti, kiring, choy poyingizni iching, men ham bilan hozir agrot bilan yig'ishtirib olaman. Tezroq bo'l. Sağ bo'l. Yaxki. Salom. Assalomu alaykum. Nima sen top bo'lmayapti, bormisan? Ha. Uyinga borsam yo'qsan, etga borsam yo'qsan, qatdan sen topsa bo'ladi. İşlab yuribmi? Nima ishlayapsan? Menga qara, nima sinimga bolalarni ko'rsatmayapsan? Oyin qarayapti-yu bolalarni. Nima oyin qarayapti? A bir ikki borgan ekan, nima ko'rsatmayman, kirgizmayman. O'zi oldindan ichib bir narsalar qilib dumalab yuradi-yapti. Ro'zg'oringni ham qo'llatmasiding. Haftasiga bir marta borib, masalan, uyingga sonka, sonka narsalar tashlab keladim. Mashta sinim bor, bolalari bor deb. Aka, qo'limni qo'yib yuboring. Nima qo'yib yuboring qo'limni? Nima ko'rsatmayapsan bolalarni? Bilasiz, uylanganman, qanaqa qilaman, bolalarimni bo'lsam o'g'li. Maraz, uylanganman, uylanganman desan, sen nimaga uni xorizga jo'natib yuboring? Qo'lingizni qo'yib yuboring. Nimani qo'yib yuboraman? Qo'lingizni oling uni. Yo, menga qara, oshchi, mashtachi bir narsa qilib qo'yaman sen u. Nima 3-4 marta uyga borganiga ko'rsatmayapsan bolalarni? Sen jo'natdingmi xorijga shuni? Bolalarga qanaqa ko'rsatmayman, men uylanganman. Yo, menga qara, sen jo'natdingmi? Ha, men jo'natdim. Nima jo'natasan? O'zing ishlamaysan bor, erkakmisan sen? Qo'yib yuboring uni, hozir İkisi bolasını taşıyıp gitti şu yakka harcığı. Yazsam ki yaman böyle. Nemeni yazsın? Ben yakara olsan, olsan için kult yıkışken olsan geçi odamçı ırgen adı. Çün değil mi bu kıvırgen işlerin ki? Sekir rağ ne dedi? Asız o yüzden. Neme sekir rağ? Bir yarım yaşar bolasını taşıyıp gitti o şüphe etti. Harcından Jonathan'ın pullarını alıp cerak cerak işletti imaratları yine kaldı. Uzunca üylen aldı. Neme üylen ben sen yürüyüşüm. Neme üylen? Neme Jonathan sen harcı gibi? Ağzım vardır yapırdı. Neme ben geçirdim. Polisi alıp yapırdı. Neme Jonathan sen harcı gibi? Neme Jonathan sen? Yaz var hemen ki engepleşemiz sütte. Çündüz mü? Ballarını korsat. Korsat mıyım ben ballarını? Korsat etsin. Korsat mıyım ben? Çündüz mü? Olsan ben uz bludum mahallenin ballarını uz. Maşına kalli giyin. Korsat mıyım ben? Onam kara vattılı ballar. Neme kara önce kov yapırsan lakin o. Polisi alıp yapırdı o yüzden ki etkos. Ben sizge bitti gapi etip koyayken. Ne gap? Yaşı istiyordu. Doğru çünü. Ya koleyini alıp gapir. Bola, ben iki. Bola bitti seninki mez, onasınki yan bola. O ne? O ne? Beni kanım akvattı tam orada. Hop, bitti sizi kanınızı akımı yaptı onu da. Sinim benim kanı akvattı. Ulaz bitti gap sizge. Eğer menge, köçede, yürgenimde birini mi bu kazan ne bağda? Ya sen, ben. Siz bilem, sütte gapleşen. Sağ olayım. Yo, men yaqara o'z biladim masalan. Mana shunaqa iplosligini. Aka, nima bo'ldi? Bolalarni ko'rsatar ekanmi? Qanaqa bola? Bolalar, bolalar deysan menga. Aka, iltimos, bolalarimni ko'rsatsin. Mayli kimga uylansa uylansin, menga qizig'i yo'q uni. Lekin bolalarimni ko'rishim kerak, aka, iltimos. Bu sote erin ballarını korusdagan unga o'xshamaydi. O'sha paytda o'zim ham aytdim senga, quloq solma, quloq solma dedim, majburlab jo'natishdi xorijga. Nima jo'natishganini maqsadligini endi bildingmi? Sandan rosa foydalanishdi. Men onasiman-ku aka, sud orqali hal qilsak bo'lmaydimi, hech bo'lmasa. Sud, sud desan, hozirgi sudga borganing bilan ballaringga qani oyilar tanolasizlarmi desa, yo'q biz tanolmaymiz, biz tanimaymiz bu ayolni desa. Nimaga bolalarim shunaqa deyishyapti mumkinmi aka? Ha, necha yil bo'ldi? 4 yil, 5 yildan beri chetda o'latib yuribsiz u. U ayolni ona deyishyaptimi hali? Qayerdan bilaman, ona do'kkandir balkim. Ha, shuni qanday bo'lmasin, shu ishni to'g'irlash kerak-da, qizlarni olib qolish kerak-da. Shunga ozgina yordam kerak. Qonun qoida bo'yicha-da ozgina qizim. Shuni iltimos. To'g'rilab bersang, men bu yog'ini to'g'rilasam, meni ham ozgina tinchim bo'lardi-da. Kelinim olaman deyapti, u onasi deb sudlar ham qonun ham u tarafda bo'lib, yana ularga olib berib qo'ymasin deb qo'rqibmanda. Ikkita bolani o'zim shundoq katta qilganman, puflab ularni.
qanday bo'lmasin o'zimda olib qolishim kerak bularni. Otasi shu yerda, mana onasi shu yerda. Shunga iltimos yordam beringlar. Ha, bo'pti. Ha. Voy, to'ppa to'g'ri qilas, oyi. To'ppa to'g'ri qilas. Yana bitta yo'li bor, bilasizmi? Buchi bolalari tanimayman desa, sutki bersa, qizlarini shunday qilishimiz kerakki, uni yomon ko'rib, har doimgidek meni oyi deyish kerak. Ana shunda biz yutib chiqamiz, oyi. Shunaqa yo'llari bor. Endi katta qizga o'rgatamiz. Oying seni tashab ketgan deymiz-da. Kichkina qiz baribi tanimaydi. U meni oyi deydi. Shunaqa qilsak, biz yutamiz, oyi. Shunaqa qil. Ja aqllisiz-da, kelin poshsha. Aqlingiz g'ich-g'ich. Men shuni bilmabman shunaqa bo'lishini. Nima qat qilmoqchisiz? Voy, to'kosh qilmoqchi edim. Voy, boring ishingizni qila qoling tezsiz mana. To'g'ri, maylan ketdim, xotim qiling. Shuni kelin qildim-da mana. Agar shu o'rtog'im qizi bo'lmaganda, puli bo'lmaganda buni kelin qilmasdim. O'g'limdan 5-6 yosh katta. Ishsiz. Qizlarim, qayerga borishimizni bilasizlar hozir? Bilamiz. Bilamiz. Qayerga borasizlar? Ana xotinni oldiga. Yana u xotinni oldiga borgandan keyin, voy sizlarga ul bil narsa berib, o'yinchoq, pulinchoqlab girsa, marujni, parujni olib beraman, kelinglar qizlarimcha, yana yopishib olmaylar, uni bag'riga otilmaylar borib, qo'pmi? O'yinchoqiga solmasmi, siz olib berasiz. Ha, men o'zim olib beraman, sizlarga hamma narsani o'zim olib beraman, bo'lam. Yana sen ona devormagan uni, qo'pmi? Tushundingmi, onajon deb yopishib olmagan, qo'pmi? Ha. Esingda tursin, xo'p. Va, men uni qona demayman. Mamma chi duvoradi. Qo'ldagi narsaliga qaraydi, duvoradi mamma uni. Men shunga o'qitiring menga emas. Yo'q qizim. Bu ham tushunadi gapki. Esi ko'p qizim. Unaqa demaysan-a? Onajon demaysan-a? Yo'q. Sekinroq, sekinroq qizlar, sekinroq o'ynanglar. Ket bo'linglar. Assalomu alaykum oyi. Olib keldingizmi bolalarimni? Qani bolalarim ko'rsating. Olib kelmasam shu yerda turarmidim? Oyijon, ko'rsating, sog'ilib ketdim ularni. Zumrat. Kela qolinglar qizlarim. Voy, ularni katta bo'lib qolganini. Zebo, muncha katta bo'lib qoldingsan. Zumrat jonim. Ha, qochyapsizlar qizlarim. Voy, qizlarim. Zumrat, meni tanimayapsanmi? Zebo, sanchi. Yuz sorting. Men sizlarga zo'r sovg'a olib keldim. Qara, Zumrat, senga qanaqa sovg'a oldim. Qara, chiroylimi? Yoqdimi? Chiroyli ekanmi? Oling, bizni tashlab ketgansiz siz. Endi sovg'a beradi boshladingizmi? Kerak emas sovg'alaringiz bizga. Zebo, nimalar deyapsan? Qara, senga ko'ngil olib keldim. Shuni ola qol. Bo'lib kerak emas menga. Oyi, nega bular meni tanimayapti? Nimadir deb qo'ydingizmi bularga? Umuman tanimayapti-ku meni. Tanimaydi-da bular, shuncha vaqt o'tdi, sizni qayerdan taniydi bular? Oyi, yeting, hech bo'lmasa bag'rimga bosing bular. O'zingiz yeting mana. Yetib ko'ring. Iltimos. Bo'lmayman. Zebo. Kerak emas, siz quchoqlamayman. Qani? Ketdik qizlarim. Yuring. Yuringlar. To'xtanglar. Iltimos. Qarangki, farzandlarini fikrini, ularni sog'lom fikrini aynitib qaynona. Onang sallarni tashab ketgan. Mana chaqaloq ukeyni beshikdagi ukeyni tashab ketgan. U norasida qizga ham aybi yo'q. Chunki u kattalar tomonidan, o'sha kattalarning orasida o'sgandagi o'sha muhitga qarab boradi o'sha farzand ham. Nima qilsin? U ham majbur onasini unutishga, onasi o'z-o'zidan chiqib ketganligini mana shunaqa qilib ishlab mehnat qilishga ketdi deb o'yla yetishmagandek. Uni zaharlagan, uni fikrini zaharlagan. U qiz ham keyin nima qilsin? O'sha singlisini tashlab ketganligi, chaqaloq singlim tashlab ketgan onam deb haqiqatan ham bu ayolga juda ham qiyin bo'lgan. Men hozir bu ayolni o'rniga o'zimni qo'yib turib, yuragim, qalbim og'riyapti. Ichki bilmadim, bu xotin qanaqa hozir, qanaqa hayotda, qanaqa bu ayol asobda buni o'zi aytib turibdi-da.
bechora kelib balasini bag'riga bosa olmasa, topgan pulidan mazza qilib yasha olmasa. Bunga qani bu ayolga adolat. Judayam bu nima desam bo'ladi. Bo'lgan voqea haqiqatan ham har bir onani qalbini larzaga keltiradigan voqea. Bolalarim meni tanimayapti. Bu nima degan gap? Nimaga? Ey hayot. Nimaga ular meni tanimayapti? Tanimaydi-da. Shuncha yil yo'q bo'lib ketgan bo'lsam, ular uchun qayerlarda ishlab keldim. Hattoki oyijon deyishmadi ham. Hech bo'lmaganda bir bor quchoqlashsa bo'lardi. Ey hayot. Shunchalik sinoving bormidi menga? Yana qanaqa sinovlaring bor? Bolamdan ayrildim. Ro'zg'orimdan ayrildim. Turmush o'rtog'imdan ayrildim. Menga hech kimning rahmi kelmayapti. Endi nima qilaman? Farzandlarim meni tanimasa, turmush o'rtog'im bo'lmasa, hech kim meni qabul qilmasa. Bu singlimga meni hozirgi maslahatim, onalik maslahati, qaynonalik maslahati. Hayotda hech qachon mendan keyin qo'qilmang jon singlim. Inson o'z fikri bilan yashash kerak. Siz ham onasiz. Hali ham siz onasiz, o'sha farzandlarning onasisiz. Siz o'zingizni vijdoningiz oldingizga. O'zingizni hayotingizni davomida adolatli inson bo'lib ishlaganingizda o'zingiz anglaysizki, bolajonim, hayotda bardam bo'ling. Hayotda siz o'ylagan yaxshi hayot hali oldinda. Siz o'ylamang, siz chekinmang hayotdan. Hayot oldinda. Hali farzandlar katta bo'ladi. Ular tushunadi, yetadi. O'gay ona ham u nima deydi? Sizni mehringizni bera olmaydi. O'sha qaynona ham sizni onalik mehrini bera olmaydi. Yoshlarimiz ulg'ayapti, maktab o'qiyapti, kitob o'qiydi, adabiyotlarda bo'ladi qandaydir anaqalar. Ularning fikri, g'oyalari ochiladi. Ertaga siz o'z farzandlaringizni onasi bo'lib hayotga qaytasiz. Bu kelinga avvalo sabr so'rayman. Birinchidan sabr so'rayman. Keyin Allohdan faqat so'rasinlar, insof so'rasinlar qaynonaga, bolalarga. Xolisi Allohdan so'raganlar hech qachon zoyi ketmagan. Kuch-quvvat tilayman bu ayolga. O'zlarini ichkitlarini yeb, o'zlarini ado qilib kasalga chalinishlari kerak emas. Topadi. Bir kun kelib topadi. Bunaqa narsani ko'p voqeasini ko'rganman. Onadan kechib ketib, o'sha buvisini deb ketgan qizlar buvisi turmushga bergandan keyin azgina hayotda qiyinchiligini ko'rib, mana tuqqanda ona kerak bo'ldi, bordi keldida ona kerak bo'ldi. Bizani o'zbekchilikda ona bordi keldi qilmasa, buvi yoki opoqi bordi keldi qilmaydi. Ana o'shalarda ona kerak bo'lib, onasini oyog'iga tiz cho'kib kelgan qizlarni ko'rdim men. Bunaqa narsalar hayotda bo'ldi. Hali xudo xolasa, bu qizga ham Allohning o'zini beradigan ajri bor. Bu bolalarga insof berib, sal kattaroq bo'lsa, aqli hushini yig'ib, maktabda, katta o'qishlarda o'qiganda, atrofdagi o'rtoqlarini onasini ko'rib, insof beradi hali bu qizlarga ham. Bular ham biladi. Hali budan keyin bu o'gay ona nima hunar ko'rsatadi? Hali hamma narsa oldinda. Hali onasini deb keladi bu qizlar. Bunga sabr qilishlari kerak. Men ularga katta-katta kuch-quvvat, sabr so'rayman Xudodan. Sabrli bo'lsinlar, lekin baribir qizlar onam deb keladi vaqtim. Thank you.